Aka singlisining sevgan yigitini pichoqlab o'ldirdi. Bola yiqilganda 2 marta pichoq bilan urib, singlisini olib qochib ketdi. Yangi do'konlari buziladigan tadbirkorlar endi ko'chada qoladimi? Biz molga o'xshab, bu yoqqa haydasa bu yoqqa quriyamiz, bu yoqqa haydasa bu yoqqa quriyamiz. Vagon ustiga chiqqan bolakayni tok urib uchirib yubordi. 11 yoshli bolakay esa taxminan mana shu yerlarga yuz qismi bilan uchib tushadi. Bularning barchasiga bugun soat 20:00 da Millar dasturida guvoh bo'lasiz.